Men sizlarga hozir uyqusizlikning top 5 ta sabablarini aytib o'taman. Birinchi sabab ortiqcha stress tashvishlar. Uyqu paytida miya tinchlanishi kerak. Ikkinchi sabab noto'g'ri ovqatlanish. Kuchli yog'li ovqatlarni uyqudan oldin iste'mol qilish. Kofe, energetiklar ham uyqu sifatini buzadi. Uchinchi sabab ekran oldida ko'p vaqt o'tkazish. Ya'ni telefon, televizor ekranlardan chiqayotgan ko'k nur miyada hali tun tushmaganligi haqida signal beradi. Natijada miya dam olmaydi. To'rtinchi sabab uyqu rejimidagi uzilishlar. Ya'ni har kuni turli vaqtda uxlash va uyg'onish biologik uyqu soatini buzilishiga olib keladi. Ayniqsa bu tungi smenada ishlaydigan insonlarda uyqu buzilishlariga olib keladi. Beshinchi sabab salomatlik muammolari. Qon bosim kasalliklari, qalqonsimon bez kasalliklari, nafas olishi buzilishlarida uyqu sifati buzilishi kuzatiladi. Yuqorida keltirilgan top 5 ta uyqusizlik sababini bartaraf etsangiz, uyqu sifati albatta yaxshilanadi. Agarda uyqusizlik bir haftadan ortiq sizni bezovta qilayotgan bo'lsa, albatta shifokorga murojaat qilishingiz shart.